Bolalar, Enter Dragon'ni hozirgi videoning ikkinchi qismi deb chiqaraman. Enter Dragon'ni ko'rdinglar. Hamma ota-onasini yaxshi ko'rsa, obuna bo'lsin. Chunki men sizlarga birinchi marta Enter Dragon'ni ko'rganlar. Obuna bo'lsin. Ikkinchi marta yo to'rtinchi ko'p ko'rganlarga like bossin. Qani, go! Kim yana Bloxmango o'ynaydi va qanaqa o'yinlar o'ynaydi, ana shuni yozib qoldirsin. Братан, siz dahshat ekansiz-ku, man Kim buni qilmagan bilmayman, lekin men Enter Dragon'ni foyda qildim. Bilmayman, endi birinchi marta Enter Dragon'ni ko'rganlarga mayli. Зато o'lib qolganim bo'lsam ham hech nima qilmaydi. Chunki men maqsadimiz Enter Dragon'ni foyda qilish edi va Enter Dragon'ni foyda qildik. Зато bu yutishga hisob kirsa mayli. Men yutdim deb hisoblayveray. Братан, qoching, o'lasiz. Masterlik. Братан, uzr, qoching. Adashdim. Aytdim-ku, братан, qoching deyapman, o'lasiz deyapman. Gapga qulog'ingizga gap tushmasa kerak, братан, qoching deyapman. Bechoralar, bechora. Yosh ketdi-da avval baqir. Aytib turibman, bola, ko'ryapsizlar-ku. Братан, qoching, o'lasiz, братан, qoching, o'lasiz. Ishim жалоба qilmagan bo'lsa bo'ldi ustimdan. Aytdim man, братан, qoching, o'lasiz, o'lasiz dedi. Ta'sir ham qilmay gapimga tuflab qo'ygan. Olmadi. O'ldirmasdim demoqchi edim. Bitta kichkinagina bechora ukam, nima kerak bu bizga? Undan ko'ra jon qo'yadigan qo'ysak bo'lmaydi. Yo'q, qochyapti. Men qochishini xohlamagan. Bo'pti, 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 bo'pti. Men hozir bir minut bo'laman. Yaxshiroq antenna ishlamayotgandi hozir. Mana keldim, antenna yaxshi ishlayapti shekilli. Boya maza qilib yotuvdim. Hozir antenna ishlayapti. Nima olib bo'lmayapti? Antenna yaxshi ishlayapti-ku. Voh. Yo-mayo. Iltimos, to'g'ri bo'lsin lekin. Yo-mayo. Hammasi ishingda deyman. O, 5 ta jon qolibdi. Sindirsak. Sindirib. Bolalar, davay, hammani yosh kerak. Mana bu kimni bazasi endi? Bormi? Voy, bala baqirlar, yosh ketyapti hammasi. Undan ko'ra uyda maza qilib dam olsa bo'lmaydi. Nima qiladi? O'ynashni bilmaganlar Bloxmangoga kirib uyalmaydi. Kim Bloxmangoni zo'r biladi va yoshligidan o'ynab kelganlar kommentga yozsin. Va obuna bo'lib qo'ysin hammani. Bu. Bu. Endi bu yetmasa kerak, shuncha. Yo'ma, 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 yo'q. Sal qolishiga sal qoldi. Dahshat ham sal qoldi. Oy, to'g'layapti, to'g'layapti. Ma. Ma. Chiqib orqamdan kel. Ma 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 ma. Ё-моё! Братан, запалку. Bax endi. Ma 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 chala, ma chala, o chala. O chala, o chala. Voy do. Voy do. Shunaqa ham bola bo'ladimi, bola? Mayli, kuchsiz ekan, mayli, mayli, tuflab qo'ydim hammasiga. Hammasiga kulib qo'ydim deganda ketdi. Bitta ana shu qizlar qo'lda, ana shularni kravatini o'zim sindim. O'zim emas, bolalarim yordam berdi. O'zim deb qarashayman. O'zim deyman yana, o'zim. Iltimos, o'ldirmay turinglar mana shularni. Man savob bermoqchiman. Savob qanaqa? Ey? Savob berib qo'yaman deb. Dog' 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 ajdaho yaratdi. Yo, ajdarho bo'ladi. Ajdarho yaraladi yana. Menimcha, anaqani topsam kerak to'rttani. Yo'q, yettita. Bitta tug'ilibdi. Man ana ularni o'ldirmoqchiman. Bu yoqdan ham bitta, atga ikkita, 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 ikkita. Ana ikkita bo'lsa kerak. Bitta, ana yoqda bitta. Va drakon. Drakon, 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 drakon. Drakon. Iltimos, iltimos, iltimos. Ber, ber, ber. Ana yoqda berdi. Ana yoqda berdi. Berganmi? Bergan bo'lsa. Yo'q, wow. Beribdi. Давай, drakon news. Va yeymiz. Ё-моё, uchinchi marta drakon paydo qildim bu. O'tgan safargi ham paydo qildi. O'ldir hammasini, drakon. Bitta bitta yema. Ё-моё. Bizni o'ldira olmaysanlar. Biz kuchlimiz. Obo. Bu nishonga oldi drakon. Ma, kuchlimanman, ma. Zo'rmisan shunchalik, zo'rmiz? Zo'r bo'lib qoldi. Ma, zo'rmisan shunchalik, zo'rmisan? Qani? O'ldi, o'ldi. Voy, jon tez ketyapti. Voy dod. Voy dod, jon tez ketyapti. Qani endi ular? Qani endi, qani endi? Voy, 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 pastga tushib ol. Pastga tushib ol, Aziz. O'lib qolasan. O'lsam shunday. Vobo. Vobo, yiqilib o'ldim. Hamma kuladi ustimdan. Зато man bittasini yoydim. Enter Dragonda, voy, hamma hayron qoldi. Rosa hamma hayron qolsin. Bou! Enter marvarid. Iltimos, ana yoqqa paydo bo'ladi. Bunaqa denglar. Mana. Endi mana shu yoqda tug'aman. Ya, tug'ilaman. Bittani topolmay yuribsizlar, bolalar. Yo, hamma xayr, sizlar bilan Lazbek bo'ldi. Bugungi videoda ancha qisqartirish bo'ldi. Xayr.